Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shaharlik kelin. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Halovat xola kenja o'g'li Erkinjonga shahardan kelin olayotganini eshitgan qo'ni-qo'shnilar. O'zlari gapga yetarman kayvoniy ayol bo'lsa, domda o'sgan qizni kelin qilib, qarigan chog'ida ro'zg'orning ishlarini kim qilarkan? Qishloqchilik, sigir buzoq, tandir o'choqqa qarash nima bo'ladi deb gap qilishgan edi. U bu gaplarni ichiga yutib, o'g'lim shunga ko'ngil qo'ydi. Peshonamda borini ko'raman deb o'ynab kulib to'yni o'tkazdi. O'tkazdi-yu, ichidagi hadik baribir yo'qolmadi. Chillasi chiqqandan keyin ko'chaga shim kiyib chiqaman desa yoki ro'zg'or ishlarini qila olmayman deb labini burib tursa, go'mishim to'g'ib o'tiribdi. Erta kech bir chilakdan sut beradi. Uni soqquncha qo'limning madori yetmaydi. Kelin sog'masa kim sog'adi? Sigirdan qo'rqaman desa-chi? O'zi men nima qilib qo'ydim? Uy joyimga egalik qiladigan kenja kelinni bilagi baqvat qishloq qizlardan tanlasam bo'lmasmidi? Erkinjonni ham bir amallab ko'ndirardim-da. Halovat xolaga shu kabi o'y xayollar tinchlik bermasdi. Sarvi kelin o'tgan yili kollejni tugatgan. Soch turmaklash, pishirib-pishirish, tikish, bichish singari ishlarni biladi. Ammo sigir sog'ish, non yopishni umuman ko'rmagan. Ular hamma narsani bozordan sotib olishardi. Ko'p qavatli uydagi hayot tarzi shunday bo'lgandan keyin u nima ham qilsin? To'ydan biror hafta o'tgandan keyin Halovat xola hovli suprayotgan kelinning yoniga kelib, "Bolam, sekin-sekin o'rganaverasiz. Qishloqda yashaydigan ayollarning ishlari ko'proq. Sigir sog'adi, non yopadi, kezi kelganda daladan o't olib keladi", dedi yumshoqqina kulib. Halovat xola nonni yopib olgach, qolgan ikkita kulchani ko'rsatib, "Kelinjon, mana shularni yoping. O'rganib ketasiz", dedi. Kelin yuz ko'zini ro'mol bilan o'rab, kulchalarni yopib, tandir ichiga qarasa, shuncha joy turib, ikki kulchani ustma-ust yopib qo'ygan edi. "Oyijon, buncha uquvsiz bo'lmasam, hech ishni eplolmayapman-ku", dedi yig'lamsirab, orasi oppoq pishgan kulchalarni ko'rsatib. "Qo'ying, xafa bo'lmang. Hali hammasini o'rganib ketasiz. Sizdek paytimda men ham ko'p qiynalganman. Odam qilgan ishni odam qiladi", deydi xalqimiz. "Faqat qunt bilan, chin yurakdan qilish kerak", deya kelinini yupatdi xola. Ertadan boshlab kelinchak astoydil ishga kirishdi. Tong qorong'usida Halovat xolaning ko'ylagini kiyib, ro'molini o'rab, sigirning yoniga borgan edi. Sigir buzog'ini yalangancha indamay turdi. Bir pasda yarim chilak sut sog'ildi. Sevinib ketganidan sigirning bo'ynilarini silab erkalab qo'ydi. Kelinning harakatlarini uzoqdan kuzatib turgan qaynona o'zini ko'rmaganga oldi va ichki bir sevinch bilan uyga kirib ketdi. Sarvi kelin yangi sog'ilgan sutdan shir choy pishirib kelganida xola uzundan uzoq duo qildi va kulimsirab turgan o'g'liga qarab, "Baraka topkur. Qudam yaxshi qiz o'stirgan ekan. Kelinim uy ishlarini birma-bir qo'limdan olyapti", dedi xursand bo'lib. Kelinchak o'zining qilayotgan ishlardan zavqlanardi. Qaynonasi va erining xursand bo'layotganini ko'rib, yanada yaxshiroq ishlar qilgisi kelardi. U uchun bitta jumboq qolgandi. U ham bo'lsa non yopish. Halovat xola bir kuni qizinikiga ketdi. Hovlida yolg'iz qolgan kelin supra yozib, non qilishga ahd qildi. Tandirni kulini olib,
o'tin qoladi. Tandirning ichidagi olov yonib bo'lgandan keyin yuzingga tafti urilmasa nonni yopaver degan edi xola. Kelin yengicha rapidalarni shoshmasdan kiyib, o'zini erkin qo'yib, bismilloh deb birinchi nonni yopdi. Qarasa qo'li kelishyapti. Keyin ikkinchisini, uchinchisini. Dastlabki yopilgan nonlarning yuzi qizara boshladi. Hovuchiga suv olib sepdi. Non yaltiradi. 10-15 daqiqadan keyin nonlari qizarib pishib qolibdi. Oxirgi nonni uzayotganda darvoza ochilib, Halovat xola kirib keldi. Voy pazanda kelinimdan o'rgilay. Non qilibdimi? Oho, nonlarni chiroyligini qarang. Xola ildamlab tandir yoniga keldi va qip qizil pishgan nonlarni savatga solayotgan kelinini duo qildi. Umringizdan baraka toping. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Birinchi pishirgan noningizni qo'shilarga ulashamiz. Shaharlik kelin pishirgan nonni ular ham ko'rib qo'yishsin dedi xola. Qaynona kelin bir day quvonardi. Biri ro'zg'or ishlarini uddalay olganidan, biri esa kelin bobida omadi yurishganidan. Tamam. Muallif Bo'ston Rahmonova. E'tiboringiz uchun rahmat. Baxillik. Tovuq katagining burchagidan alohida pana qilib to'silgan nim qorong'u joyda tuxumlarni bosib yotgan kurk tovuq deyarli yemas, ichmas. 2-3 kunda bir dunyoni buzgudek ovoz bilan qaqaqlab tashqariga chopib chiqar. 10-15 soniya shu holatda turib, yana ichkariga uchib kirib ketardi. Shu alfozda ikkinchi hafta o'tib borardi. Tovuqning holidan xabar olib yurgan yigit oxirgi marta kirganida ko'rdiki, tuxumlarning ayrimlari dars keta boshlagan. Demak, jo'jalarning yorug' dunyoga kelish fursati yetgan. Yigitning diliga shayton g'ulg'ula soldimi? Xayolidan tovuq kurk bo'lib turgan paytda yana 10-15 ta jo'ja ochirib olsamchi degan xayol o'tdi. Va uyidan savatchada tuxumlar olib chiqdi. Ona tovuqning tashqariga chiqib ketishini poylab turdi-da, o'sha paytda ichida mitti jallar betoqat bo'layotgan tuxumlarni yig'ishtirib olib, o'rniga haligi tuxumlarni qo'yib chiqib ketdi. Ona tovuq ishtob bilan qaqaqlab kirdi va tuxumlarni bag'riga olib yotdi. Hozirgina issiqqina bo'lgan tuxumlar nima uchun muzdekkina bo'lib qolganini sezdimi, yo'qmi? Tuxumlarni astagina sindirib, ichidan jo'jalarni chiqarib olgan yigit tovuqxonadan doim xabardor edi. Tonglar otib, quyosh botar. Hafta 10 kun. Ozib ketgan ona tovuq har 2-3 kunda tashqariga qaqaqlab chopib chiqib kelardi. Muddati 7 chog'i ikkinchi bora qo'yilgan tuxumlar ham dars keta boshladi. Va yigit tovuq tashqariga chiqib ketganda issiqqina. Ichidan jo'jalarning mayin, chiychilaganini eshitilib turgan tuxumlarni shoshilmay yana savatchaga terib oldi. Ularning o'rniga avvaldan tayyorlab qo'yilgan sovuq tuxumlarni joylashtirdi. Tashqariga chiqib ketishga shoshilmadi. Chunki endi ona tovuqning avvalgi shaxtu shiddati yo'q edi. Uzuq yuluq qaqoqlab kirib keldi va yangidan qo'yilgan tuxumlarni bosib yotdi. Kecha ona tovuqning bag'ridan o'g'irlab chiqilgan tuxumlarni yorib, ularning ichidan chiqqan jo'jalarni avvalgilariga qo'shib, xursand yurgan yigit ertalab xabar olgani kirganda bir siqimgina bo'lib qolgan tovuqning boshi osilib yotardi. Yigit shalviragan qoq suyak jonvorni bir burchakka ko'mdi. Hovli jimjit. Nazarda tinmay chi-chi qiladigan jo'jalar ham ona tovuq ahvolini g'oyibdan sezib
sükut qilishayotgandek edi. Yigit bir-bir qadam bosib, ular qamalgan katakka yaqinlasharkan, ko'zi yerda sochilib yotgan mayin patchalarga tushdi. Onasiz, himoyasiz qolgan jo'jalarni mushukmi, itmi yeb ketgandi. Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat. İbratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. İbratli hikoya kanali. İbratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.